iqtidorli yoshlar hamma joyda bor. Lekin ularni ichida o'zini, demak, maqsadini amalga oshirish uchun harakat qiladigan yoshlar baribir boshqacha ekan. Albatta, shuni o'z o'rinda aytib o'tadiki, bugungi kundagi yurtimizda amalga oshirilayotgan yoshlarga oid davlat siyosatini har bir hududga yetib borishida nafaqat davlat tashkilotlari, balki nodavlat tashkilotlari ham juda ham faol qatnashmoqda. Va bizni bugungi, demak, muloqotimizdan kutadigan natijalarimiz albatta, avvalambor jamg'arma faoliyatini keng targ'ib qilish va undan tashqari bugungi kunda yoshlarga berilayotgan e'tibor va ularga ko'rsatilayotgan imkoniyatlarni, demak, hududlarimizni, chekka hududlarimizga, qishloqlarimizga yetib borishi va ushbu, demak, yoshlarimizni kengroq jalb qilishiga biz albatta ushbu uchrashuvimiz, ushbu forum xizmat qiladi. Bugun bildirilgan takliflarni barchasini biz albatta jamoamiz bilan muhokama qilib, ularni amalga oshirish va ularni o'rinlilik darajasini va kerak bo'lsa ularni, demak, endilikda amalga oshirilayotgan, demak, tanlovimiz, ya'ni loyihamizni hozir bo'sag'asida turibmiz. Ushbu loyihaga start berishdan oldin yana bir marta ko'rib chiqish va taklif, tavsiyalarni albatta inobatga olishni o'zimiz oldimizga maqsad qilib qo'ydik.